Halal. Chest halal mana. Dadaxon polvon. Halal! Polvon yiqqani Tojikistonlik Dadaxon polvonni. Halal. Chest halal mana. Dadaxon polvon. Halal! Polvon yiqqani Tojikistonlik Dadaxon polvonni. Halal. Chest halal mana. Dadaxon polvon. Halal! Polvon yiqqani Tojikistonlik Dadaxon polvonni. Halal. Chest halal mana. Dadaxon polvon. Halal! Polvon yiqqani Tojikistonlik Dadaxon polvonni. Mana do'stlar, Tojikistonlik Dadaxon akamiz chiqyapti davraga, xudo xolosa bugun omadlarni bersin. Chetdan olib kuzatib turamiz sizlar bilan birgalikda. Like bosib turmaysiz. Tojikistondan Dadaxon polvon davraga tashrif bir qarsak bo'lsin. Bir qarsak bo'lsin. Ha! Yo, saltosi uchun bir qarsak bo'lsin. To'xtay degandan keyin harakatni baholanmaydi. Norozi bo'lma polvon. O'rtaga qo'yilgan hakamni gapi gap. Yiqsang yiqdi de, bu ham respublika toifasidagi hakam, xalqaro toifasidagi hakam, o'zi kurashgan. Norozi bo'lma. Mana meni yonimda Dadaxon polvon keldi Tojikistondan. Bahrom polvonga talab qildi. Bir qarsak bo'lsin. Bitta kechirasizlar, Navoiylik polvon chiqqan ekan, Bahrom polvonga Dadaxon polvonga nomiga bitta tuya qo'yamiz. Talab bo'lmasa kesin. Bir qarsak bo'lsin. Yonimda taraf bor. Jonibek polvon keldi. Jondordan. Yechinibdi, Jonibek polvon kurashadi, qo'li tashang. Xudo omadlaringni bersin. Omadlarni bersin polvonlarimiz. Mana bugun zo'rlar keldi mana. Xudo xolosa bugun ular bo'ladi. Mana zo'rlar polvonlarimiz. Bugun xudo xolosa zo'r bo'ladi. Birinchi tovoqqa bir tuya qo'yilyapti Dadaxon polvonimizga. Xudo xolosa zo'r bo'ladi. Jonibeklar shu yerda hammasi. O'zimizni Muhriddin akamiz ham shu yerda. Qaysi polvonlarga balchilik qilyapsiz? Hammasiga. Hammasiga. Zo'r bo'ladi. Zo'rga balchilik. Charchamangizlar, omad mana. Erkin polvon, sizga ham omad. Abror polvon, 60 kg. Jahon chempioni. Jahon chempioni. Bitta qarab qo'ying polvon siz ham. Internetda hamma tomosha qilyapsizlar mana. O'zimizni Jonibek polvon. Omadingiz bersin. Charchamangizlar. Mana Dadaxon polvonimiz tayyor. Nasib bo'lsa. Hozir chiqyapti. Aka, ishlarga omad. Nima bo'ldi ularniki? Nechiga va? Bering bularga. Bizga kesilarni shohondalik bilan kelasiga. Keldi ana polvon. Mukofotini bering 200 ming. Omadini bersin aka. 200 ming. O'sha qo'y turman chaqirmasam kelib o'tirib ko'rishtirmayman. Berib o'tirsang ham bir soat ko'rishtirmayman. Bor o'sha qo'y tur. Qala bilsa olmayman o'tala. Mana xola xolasi chiqyapti bugun. Jonibek polvon mana o'ng qo'limda ko'k yaktakda. Mana chap qo'limda yashil yaktakda. Qo'shni davlat Tojikistondan Dadaxon polvon bir qarsak bo'lsin, olqishlab qo'ying. Ikkalasiga ham xudo omad bersin. Omin. Bitta tuya qo'yilgan bular ikkalasiga. Yaxshi kurashsang yana zotini qo'shamiz. Bularga hakamlik qiladi Botir aka Farmonov. Keling Botir aka. Ana bu o'rtaga kurashtiring. Ana bu yerda kurashsin bular. Ey sharaq qolibura, xalq ko'rsin, tomosha qilsin. Qolganlar hammasi chetga chiqsin. Olib kel ikkalasini ular ham. Baravar qilamiz ana bu. Jalol bilan kim chiqqandi? Otabek, qani Otabek? Otabek kel beram.
Bularning mukofotini olib ber. Baravar bo'ldi bular. Hamma o'shoq chetga bormasa beraki bir foiz olib chiq bilan. Bor o'shoq. To'xta. Bor o'shoq. Nima bo'ldi Botir aka? Jalol polvon raqibi Otabek polvon kel bera. Bularning mukofoti bitta qo'chqor 500 ming so'm pul. Yaxshi kurashsa yana qo'shib boramiz. Mana qo'limda Jalol polvon. Qashqadaryo viloyatidan Buxorodan Otabek polvon g'alaba qozonganda izdan talab qilib Jalol polvon chiqdi. Bir qarsak bo'lsin ikkalasini ham omadini bersin. Ana shu o'rtada kurashinga Nurshod kurashur. Bugün bir niyat qilgan G'afur polvon to'yda ustozlarim, shogirdlarim ana shu polvonlarga bir to'n kiydiraman deb niyat qilgan. Ana shu to'n kiydirish marosimini ham o'zi boshlaymiz. Kimlarning otini o'qisak, hamma kelsin shu yerda o'zi to'nlarni kiydirishni davom ettiramiz. Endi e'lon bor daroq davrani boshida aytib o'tdik. Norozichilik bo'lmasin. Katta polvonlarni tavoqga kurashayotgan polvonlarni bir yon boshini halol deb hisoblaymiz degandik. Endi halol bo'lgandan keyin mukofotini beramiz. Aytilgan gap, aytilgan gap. O'rtaga hakam qo'yilgan bir yon bosh tushdi deyapti. Mukofotini beramiz Bahrom polvon. Bir qarsak bo'lsin otini olib keling davraga. Hamma o'shoq uchun faqat chetdan kelgan polvonlar bilan boshqa viloyatdagi polvonlar urushadi. O'sha tartib bilan ana shu yerdan boshlaymiz. Hamma o'shoq bo'lsin, mani yonimga kelsin. Bitta Botir aka bitta daftarlar uchga bering. Yozib olsin bular kim bilan kim o'shiga. Hammasini chiqaramiz hozir. Hamma o'shoq uchun. Kurashmagan polvon qolmaydi. Ama şu yapasın. Ama
Mana kurashimiz qizigandan qiziyapti do'stlar. Dadaxon palon bilan Buxorodan Jonbek palon bilan tushyapti. Bularning zoti bir tuya. Like bosishni unutmangiz do'stlar. Manan olan kolumda Muzaffar Polvan, Cendor Tuman'dan, Nunga Talaf Kılık Kaşkadır'dan ismin kim? Yorkun Polvan. Bitti koçkoru bu, yakışıkları seni mukafatın koyamız. Okuna gel, tıkıraştırın bilanı. Ana bu ertede kuraşıp durgan Dadaxon Polvon Tojikistondan, onun rakibi Jonbek Polvon Jondordan. İkkalasiga omad tilaymiz, bir qarsak bo'lsin. Mana bu yoq tarafta, chap tarafta kuraşıp durgan Jalol Polvon Qashqadaryodan, yashil yaktakda Otabek Polvon Buxoro viloyatidan. Bu yerdan ismin kim? Abdurahim Polvon Sanchi. Galasiyodan ismin kim? Ruslan Polon. Arabiyede kuraştık. Böldü. Ama şu tör paradan başka kuraşı kuraşmaydı. Böldü, böldü. Yo yo. Ana ula katta Polon'la uzun ağzı geçmesin. Hılalın uz YouTube kanalıya yankı yayınla bulsa. İsmin kim? Anwar Polon. Kaşkadarılı. Vilayetten ismin kim sana? Otabek Polvon Jondordan. Ana bu ortada kuraş 200 bin so'm mukofoting bor. Raf Polvon sudyalik qiling bor. Bor o'sha ortada kurashdi. O'tiring endi qolganing. Halol. Chest halol mana. Dadaxon Polvon. Halol! Polvon yiqqani Tojikistonlik Dadaxon Polvonni. Bir qarsak bo'lsin, olqishlab qo'yaylik. Omadini bersin polvonlarimizni. Endi aytilgan gap-gap dedim-ku, bir yambosh tavoqga kurashgan polvonni yiqqani halol deb hisoblaymiz. Bir qarsak bo'lsin Dadaxon Polvonga. Talabgor bo'lsa, izidan kurashayotgan polvon bo'lsa, kurashadi kattaroq zot qo'yamiz. Mana omadini bersin Dadaxon Polvon. Rakibini halolga tashlayman boshqa. Shodmarak ikkalang. Ismin kim edi sana? Omadini bersin falon. Juma Polvon Jondordan sanchi. Bola Dadaxon Polvon. Besh taraflagan kurashi beradi bugun. Nasib bo'lsa, xudo omadingni bersin. Mana do'stlar, zot kelyapti. Dadaxon Polvon. Mukofoti yaxshi bo'lsa yana ko'paytiraman. Omadini bersin Polvon akamiz. Bor ana o'sha qora bir kurashdi. Ey ana yosh bolalarni chiqaringlar davradan. Mana. Hammasi chiqsin. Aylantiryapti. Dadaxon Polvon davraga kiring. Mukofotingizni oling. Davrani aylaning. Ochil Polvon. Birga aylaning Tojikistonlik Polvon bilan. O'zingizdan minsangizdan mayli ustiga. Omadini bersin. Bir qarsak bo'lsin Dadaxon Polvonga. Omadingni bersin.
kesildi. İzidan talabbar var mı? Kim? Ana o. Xorazmdan. Kulaldım YouTube kanalıma abone olun. Polona kalanımız çağırtırız kız bana. Tiyala kulluk olsun. Ama adını versin bana. Dadağım polon. Rahmat.